Ye, mazagingda nima gap, akam? Hayotingizda kim kam? Ishqilib shu bacha bo'lmasinki, блядь, tavba qilib tush ko'rayotgan bo'ladi. Keldim. Ye. Ananinay. Assalomu alaykum. Yaxshi. Ya, блядь, Turkiyada edingizki, qanday keldingiz siz bu yoqqa yana? Aka, uy холодильник nima qilyapsizlar bu yerda? E, блядь. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukur. Kimdirlaymi? Ay, долбоёб misiz? Блядь, ne keldingiz, aka? Qaydan keldingiz? Turkiyaga yo'qotib kelgandim-ki man sizni. Man o'rmon ataylab ketganingizdan keyin man sizni shunday topib, bunday yulduzga qarab osmondan samolyotda uchib keldim. Ye, Usmon, osmondami? Aka, mana bitta зажигалка bering. Bormi? Bor. Зажигалка. Man bag'lamam bilan зажигалка. Mashina зажигалка. Зажигалка bering mana, зажигалка. Ne bunaqa charoq Ana, bo'larki? bundanmi? Долбоёб mi bu? Man Qanaqa зажигалка, aka? Зажигалка emas, зажигалка. Nima? Зажигалка nima, зажигалка nima? Зажигалка uzun bo'ladi. Birinchi marta eshityapman, aka. Блядь, chiqing, keting, блядь, yana keldingizmi, aka, mazgimiz kishi, aka, jinni. Nima, mana bu yerda radarlarga tushganmisiz, nima bo'ldi? Siz tushgan radarlarga bitta uy beradi, aka, xavotir. Зажигалка bering bitta. Mana. Qani? Qani? Mana uch xil зажигалка bor, qanaqa? Ha, tepadagi зажигалка. Voy, сука, plita yo'qotgan gaz зажигалка. Sizni ham davushingiz qavushmabdi ovozingiz, ha. Yex, бля! Burgan olmayapti hammani, buncha katta bu. Ha, bu plita, gaz plita borki, shu qo'lingiz kuymasligi uchun bunday qilib yoqasiz, aka. Men bu 15 ming. Ye. Tegimi, tegimi. Ye. G'aybat qilasiz. Ye. E, hozirdan, aka, olasizmi? Mana qarang, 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 mana qarang. Bu mana bu носки lari, носки ye. Nima qilmoq? Bu носки lar beramas, mana bu yerga qo'ysangiz, mana bu yerga Хуеть qilyapsizmi, aka? Пошёл нахуй. Keyin bu Kallangizga sizga. Doston aka telefon qilyaptilar, Doston aka. Qani chiqib?